Charchadim. Tashvishli bu dunyoning tashvishidan charchadim. Dardimni xo'p eshitib, men senga do'stman degan dushmanlardan charchadim. Xayolda orzu to'lgan, yurakdan yig'lab cho'kkan armonlardan charchadim. Ne qilay bu dunyoning devorsiz qafasida aldovdan charchadim. Hayotda insonman deb yolg'ondan mehr bergan bemehrdan charchadim. Samimiylik yo'q dunyoda, sevdim degan yolg'ondan, soxtalikdan charchadim. 15 yorug', 15 qorong'u birkan bu dunyoning tashvishidan charchadim. Nafas olgan insonning insof so'zin bilmagan imonsizdan charchadim. Savobdan gunoh ko'p, shayton maliyi bo'lgan nokaslardan charchadim. Do'stim degan jondoshim, yana saqlamang dilda, g'ashliklardan charchadim. Feruza yozar doim, haqiqatni chamalab, yolg'oni yo'q koshona ostonasin xatladim. Sizdan bir iltimosim, aldamang hech kimsani. Yana aytay dunyoda ozorlardan charchadim. Muallif Qayum va Feruza.